assalomu alaykum sshar dasturchisining ish qurollari video darslari turkumining yana bir soniga xush kelibsiz bugun sizlar bilan aynan visual studio dasturimizni das git gidbash bilan ulaymiz ya'ni o'sha şey oldin yaratilgan Hello world dasturimizni ishga tushiraman buni gid hubga qo'yish uchun endi visual studioni gid bilan ulashimiz kerak bugun aynan mana shu bilan shug'ullanamiz e'tibor berayotgan bo'lsangiz Visual studioda GitHub hab bilan ishlash uchun bir nechta imkoniyatlar bor misol uchun agar Git deb yozsangiz Git changes degan bo'lim chiqadi ya'ni man buni o'rtaga qo'yishni afzal ko'raman va buni tepada joylashtirib qo'yaman chunki man Git bilan juda ko'p ishlayman agar o'sha create a Git repository degan uh, tugma ustiga bosilsa aynan sizni Git uh, git bilan demak ulanadigan oyna chiqadi va bu yerda qayta e, misol uchun kerak bo'lgan oynalarni to'ldirasizda ba'zan qayta e, kiritish so'raladi kerakli e, ma'lumotlarni qayta kiritasiz manda demak hamma narsa avtomatik to'ldirilganligi uchun e, hech qanday e, muammoga duch kelmadim lekin sizning holatingizda aynan shu yerda mana bu ma'lumotlarni to'ldirishingiz va gethabga uh, avtorizatsiya qilishingiz kerak bo'lishi mumkin va shunday qilib create and push desam get habga aynan mana shu uh, demak loyiha chiqariladi e, esingizda uh, ko'rgan bo'lsangiz konfigur qil dedida avtomatik o'zi konfigur uh, qildi sizda mana shu mana shu yerda ism familiya yoki emaillarni kiritishga to'g'ri kelishi mumkin ho gid repozitory degan alohida oyna ham bor bu yerda uh, Gitni branchlari, tarixlarni ko'rishingiz mumkin va ko'plab boshqa foydali ishlarni qilishingiz mumkin misol uchun boshqa branch ochganingizda new local branch desangiz yangi branch ochishingiz mumkin va yangi branchni mana bu yerda pastdan ham new branch yordamida ochishingiz mumkin Xo'p, umuman olganda yangi branch ochib ko'ring gidhabga push qilib ko'ring va aynan mana shu Gitni visual studioni o'zida sozlab ishlatishni test qilib ko'ring agar video foydali bo'lgan bo'lsa albatta like bosishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling assalomu alaykum